Assalomu alaykum, hurmatli guruhdoshlar. Mana hozir man sizlarga Faberlic kolgotkisini shunaqa bir chidamliligini sinab beraman. Hozir kolgotki emas, golfi olganman. Но golfini ham ko'ramiz. Golfi kolgotkilar materiali bir xil. Mana bu bitta o'ramda ikki par. Mana shunisiga ham ahamiyat beringlar. Juda ham qulay. Hozir mana shuni man mana olma kolgotki, mana golfi 40 den. Mana sinab ko'ramiz hozir. Mana hurmatli guruhdoshlar, ko'rishinglar mumkin. O'zim sinab ko'rdim mana. Kolgotki mana yirtilmadi. Mana olmamiz kesildi. Mana bemalol xarid qilishinglar mumkin. Juda ham chidamli. Masalan, bitta kolgotkini 3 yil kamida kiyishingiz mumkin. Marhamat, xarid qilinglar. Faberlic kolgotkisi.